Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, kuzatuvchilar. Dalitamiz keldi mana. Toshkentdan 165 отвёртка. Tozasidan. Xudo xohlasa, xalq xizmatini qiladi bular. Bir yet sindim uni. Pechatlari, dokumentlari bilan. Ayasi keldiyu hojidan, katta hojidan jiyanim bilan. Dokumentlari bilan, hamma yo'g'i bilan mana tayyor. Xudo xohlasa Shivaldan olsak bo'ldi ekanda. Keyin ona 800 dan ikkita, 800 dollardan ikkita mana. Unimi? Bu yog'i 1000 ga qadar beradi. Kerakda pastdan. Bu temiri bilan Uni olmasangiz probka Ishlari chiqmaydi u yerda. Suv chiqmaydi suv. Ha. Suv ham Alo.